qishloq xo'jaligi sohasidagi yutuqlar albatta har bir dasturxonni mo'l ko'l bo'lishiga xizmat qila oladi. Albatta, bu borada olib borilayotgan ishlar ham e'tiborga molik. Mana masalan, mana shu sohani rivojlantirish uchun o'z ishlanmalarini, izlanishlarini hech bir to'xtatmayotgan yoshlarimiz safi ham keng. Ular mana shu ishlar bilan sohaga yetarlicha bir yangiliklarni olib kirishyapti. Hozirgi yosh kashfiyotchi sahifamizning bugungi qahramoni ham ilm egalaridan biri. Mana shu sahifadagi ma'lumotlar siz uchun qiziq bo'ladi degan umiddamiz, tomosha qiling. Marhamat. Yangi innovatsion g'oyalarni amaliyotga yo'naltirib, yaxshi natijalarga erishayotgan yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash yangi O'zbekistonda eng ustuvor vazifalardan biriga aylandi. Ezojon Ozodov ham Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining izlanuvchan yosh olimlaridan biri. Hozirda Ezojon shu institutning 2-chi bosqich doktoranti bo'lib, qishloq xo'jaligi sohasida olib borgan izlanishlaridan so'ng Diffuse IT intellektual suv tozalash qurilmasi deb nomlangan yangi loyiha muallifiga aylandi. Loyihamizning nomi Diffuse IT deb nomlanadi. Bu ingliz tilidan olingan so'z bo'lib, Diffuse va IT. IT bilasiz, informatsion texnologiyalar. Diffuse bu yuklash yoki yuklashdan qutqarish, ya'ni biza fermerlarni va qishloq xo'jaligini IT texnologiyalar yordamida o'zining oddiy muammolarini hal qilishga qaratganmiz. Shu sababdan biz uni Diffuse IT deb nomladik. Loyihaning asosiy maqsadi sho'rlangan, yuqori sho'rlangan suv resurslarini intellektual tizim va maxsus konstruksiya orqali tozalashga qaratilgan. Konstruksiyaning asosiy maqsadi bu, siz bilasiz, suvni filtr bilan tozalash mumkin, lekin bizani tizimimiz filtrni ishlash muddatini uzaytiradi va elektr energiyani kamroq sarf qiladi. Yosh ixtirochi innovatsion vazirligi tashkil etgan yosh olim ilmiy g'oyalar ko'rik-tanlovida o'z loyihasi bilan ishtirok etib, g'oliblar safidan o'rin oldi. Shu orqali ishlab chiqarish prototipini yaratishga buyurtma oldi. Yosh olim yasagan uskuna qishloq xo'jaligida muhim bo'lib, u asosan suv tozalash tizimlarida qo'llashga mo'ljallangan. Buning asosiy maqsadi boy aytgandek konstruksiya mavjud va uning intellektual tizimi. Biz konstruksiyani ishlab chiqish va unga to'g'ri keladigan algoritmni ishlab chiqishga muvaffaq bo'ldik. Algoritmning asosiy ustunligi va nimada u foydali bo'lishi mumkin qishloq xo'jaligida. Bizda maxsus nasos agregati bor. Undan biz suv manbasidan suvni olib, keyin tozalashga uzatishimiz mumkin. Barcha bo'ladigan jarayonlar maxsus mexanik filtr, ya'ni teskari astmatik filtr orqali amalga oshiriladi. Bu deyarli absolyut toza suvni chiqarish mumkin. Lekin qishloq xo'jaligi uchun sof top-toza suv bo'lishi bu bir tarafdan o'simlikning rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ya'ni unda hech qanaqa foyda yo'q, hech qanaqa mikroelementlar, minerallar yo'q. Shu sababdan agar bizda sho'rlangan suv bo'ladigan bo'lsa, undan ma'lum bir miqdori to'g'ridan-to'g'ri uzatiladi, ma'lum bir miqdori o'sha filtr orqali tozalashga yuboriladi. Jarayon qanaqa amalga oshirilishi mumkin? Ya'ni sho'rlanishni qayerdan bilishimiz mumkin? Qaysi miqdorlarda suvni aralashini amalga oshirishimiz? Mana mana maxsus boshqaruv shkafi orqali amalga oshiriladi. Bu boshqaruv shkafini ham o'zimiz yig'ib tayyorlaganmiz. Undagi eng asosiy joyi bu, ya'ni bizda texnologik jarayonni ko'zi bu datchiklari hisoblanadi, ya'ni nazorat qilishimiz. Bizda maxsus pH va TDS datchiklarimiz joylashgan. Mana shu datchiklar orqali biz suvning manbasidan ma'lumotni olamiz va suvning sho'rlanganligi va kirlik darajasiga qarab biz algoritmni tanlaydi tizim va tozalash jarayonini amalga oshiradi. Faqatgina kerakli miqdordagina uskuna ishga tushiriladi. Qolgan paytda u faqat sug'orish uchun qaratilgan. Aytgandek, bu yerda kontroller mavjud. Kontrollerning asosiy yutug'i shundaki, tizim faqat fermer shu shkafni bittagina tugmasini bossa bo'ldi, jarayon amalga oshiriladi. Qolgan narsani umuman o'ylamaydi. O'tgan yili 19 oktyabr kuni prezidentimiz poytaxtimizdagi talabalar shaharchasida barpo etilgan innovatsion o'quv va ishlab chiqarish texnoparkining ochilish marosimida qatnashganida rezidentlar qatorida Ezojon ham bor edi. Uning ixtirosi davlatimiz rahbari e'tiborini tortdi va uskuna haqida savollar berdi. Xususan qurilmaning imkoniyatlari hamda amaliyotga joriy qilish bo'yicha istiqboldagi rejalari bilan qiziqib, yosh olimga kelgusida omad tiladi. Bu esa qahramonimiz uchun kutilmagan va quvonarli hol bo'ldi. Mamlakatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev o'sha Inno Texnoparkni ochilishida ishtirok etdilar va biz o'zimizni uskunamizni taqdimot qildik, ya'ni ishlatib ko'rsatdik. Aytishimiz kerak, juda ham uzoq suhbat bo'ldi va eng qizig'i ular mani ilmiy rahbarimni tanir ekanlar, men ism familiyalarini aytganlarida men hayron qoldim. Va eng qizig'i shu qishloq xo'jaligi bo'yicha bitta bizning loyiha bor ekan.
xursand bo'ldilar, chunki dolzarbligini aytib, o'ziga yarasha takliflar berdilar. Ya'ni uni quyosh paneli bilan ishlatish, an'anaviy energiyadan sal qochish, chunki qishloq sharoitida elektr energiyani topish ma'lum bir hollarda murakkab. Bu narsaga e'tibor bermagan ekanmiz. Mana bizlar loyihani rivojlantirishga yana yangi yo'nalishlarni topdik. Ayni kunlarda uskuna ko'pgina fermer xo'jaliklarida sinovdan o'tmoqda. Endilikda yosh ixtirochi o'z loyihasini to'liq tijoratlashtirish hamda uni boshqa mamlakatlarga eksport qilishni maqsad qilgan. Bu esa yurtimiz taraqqiyotini rivojlantirishda ahamiyat kasb etishi shubhasiz. Siz bilan yasagan logotip.